Gentra предохранитель larni aytaman. Hop, bunisi Fatfanerniki bo'ladi. Ikkinchisi главный tok. Bu absorberdachi, ya'ni klapanni toki bo'ladi. Bu багажный salon освещения ni toki bo'ladi. Bu benzin nasos. Bu o'nligimiz konditsioner toki bo'ladi. Bu signal. Hop, bu 15ligimiz дальний niki bo'ladi. Bu стеклоподъемный, bu orqa stop. Hop, bunisi центр замок, боковой спираль, 15 туманка, o'nligimiz fatfannik, 15li injektor bobina toklari, bu 15li datchiklar toki, 10li chap ближний, bu o'ng ближний, bu 15li o'ng fatfannik bo'ladi. Hop, bu 30ligimiz высокий ventilyator, bu spiral orqa, bu стеклоподъемный niki. Hop, bu salon ichidagi предохранитель lar toki, bu stator, hop, bu pechka, bu 60ligimiz ABS niki. Hop, bu 30ligimiz ham salon ichidagi предохранитель larni toki bo'ladi.